Hamma assalomu alaykum, sizlar bilan Javohir Bum va Javohir Bum mikrofoni. Bu mikrofon bilan bilasizlar, Rossiyada il paytim juda ham ko'p jinsiy aloqalar bo'lgan. Hazırlaştım bu mikrofon bilan juda ko'p pranklarda asoschisi bo'lgan bilasizlar, bu mikrofon bilan juda ko'p qizlarga alishmagan bu mikrofonim. Nihoyat mikrofon bilan birgalikda sizlar bilan O'zbekistondagi hamda Yevropadagi eng chiroyli o'yinchilarda videolarga reaksiya qilamiz. O'z baholaringizni bildirasizlar va albatta O'zbekistonni ham qo'llab-quvvatlashingizga bitta like pampasiga like dislike qilib o'yinni boshlashinglar. Qani unday bo'lsa biz ketdik, birinchi o'yinda tomosha qilamiz. Aksiya bolalar, videoda atiga 10 sekund vaqtingizlarni olaman. Qaranglar bolalar, videoni keyin davom ettirasiz. Endi shu bolalar, bu men Telegram kanalim. Bu yerda mana buni qaranglar bolalar. Yana bir mini S3 mini konkursim boshlaganman bolalar. 2400 UC bitta hamda 5 ta 600 UC yutib olishlar. Atiga 4 ta kanalimga obuna bo'lib, bolalar Telegram kanalimda bo'ladi. Telegram kommentariyada qoldiraman. Shu silkan o'sha bo'lsa, sizlar priyamo shu Telegram kanalimga kirasizlar. Pinda turibdi bolalar. Qaranglar bolalar, 31 dekabr kuni tugadi. Xolasizlar pulini tashlab beraman, xolasizlar UC tashlab beraman. Bayramga menimcha 3-4 yuz ming zarar qilmasa kerak bu odamga. Eslishdi hamilat telegramda kutaman. Tezda hozir videoni ko'rishdan oldin prosta telegramga shunday o'tib qo'yinglar bo'ladi. Kommentariyada pastda kommentariyada pinda turibdi. Mana shunday sovrinlarni pul yutib olsanglar bo'ladi. UC kerak emas la pul. Bu xudo xolsa bola S4ni kattaroq summali qilmoqchimiz. Hamilat telegramda kutaman. Davay videoni dalish davom ettiramiz. Telegram kanal kommentariyada. Oy qarbo. Normal ya bolalar, yaxshi epladi. Normal. To'rga bir yoqoryapti. Nu kutib olyapti. Sandan chiqib bergandan keyin bilasizlar, kallasi ko'proq ochiladi. Nu bu videoga 10 dan 8 baho berishim mumkin. Yaxshi, lekin Если что, 10 на 8 baho bersak bo'ladi. Va sizlar ham o'z fikringizni aytinglar. Ajoyib o'yin, yaxshi, maza qilib killarni qildi. To'lga headshotlar turib. Davay dars. Oy, musulmon. Musulmon, kim tanidi bolalar O'zbekistondan hozirda o'tgan eng chiroyli o'yinchi. O'yinlarni ham maza qilib o'tkazsanglar bo'ladi. Voy, voy, voy. Kim qo'yadi? Ой, браво, урпой, молодец. Va menimcha 10 dan 10 baho bersak bo'ladi. O'zbekistonda o'zi kam sanoqli bitta bootcampda qattiq o'yin ko'rsatib, unaqa chiroyli video qiladiganlar, tipa arablardaqa video qilgan deb o'ylayman. Kim bu bolani tanidimi? Yo'q, albatta kommentariyaga yozib qo'yinglar. Like'lar tirsillatib, tusur qilib. Agar bola like'larni 5000 ta qilsak, mana shu videoga keyingi videomizda O'zbekistonda eng top 5 ta 10 ta O'zbekiston PUBG qizlarini reaksiya qilamiz. Qizlar ham juda ham sizlar tanimagan chiroyli o'yin degan qizlar bor. Hammasini videolarni to'plab turib, taklif qilib reaksiya video qilamiz. Davay dalchi ketdik. Voy, Stef. Eng yoqtirib tomosha qiladigan o'yinchim. Arzuda tashib o'rib qoladi. Oy, bitta minut. Qaletta. Bilat, oxirgi payt telefonni kutib turyapti. Uy. Siklat qoryapti, valla qaletta. Üçüncü video önünde o ay bu tarihte şimdi kim ne yapıyorum bu öde? Uyuyor. Uyuyor.
Qoyil qolaydi, qoyil qolishga loyiq o'yinchi. O'yinchi qo'yaryapti PUBG'ni ham. Ko'tarib chiqmaydi, ko'tarib ketsa. Minus. Nima qilyapti endi u? Bola, necha baho berasizlar? Kommentariyaga fikrlar yozinglar. Step ham o'yinini mazaq tomosha qilaman. Men bu bolaga 10 dan 10 baho beraman. Chunki qolgan o'yinlar ham juda ham ajoyib. Sniper Scream tutayotgan ham, avjida ham shunchaki dahshatli o'ynaydi. 10 dan 10 baho, necha baho berasizlar? Kommentariyaga yozinglar. Albatta, bu men uchun juda ham qiziq. Eng qiziq hamma kommentariyani o'qiyapman. Davlat tanchi. Botmashka. O'zbek, yana bir o'zbekni chiroyli content maker. In YouTube mavzu, sen nima chiroyli? Oy. Bu video menimcha uyushtirilgan. O'sha 5 tashga qo'shgan lobbida bo'lingan. Nu, uyushtirilganlar bolalar sira-sirasi urush ham qiyin. Content maker, content maker nima edi? TikTokda contentlar juda yaxshi. 10 dan 8 baho berishim mumkin uyushtirilgani uchun. Nu, uyushtirib ham bu narsani tezda qilish oson emas. Sizlar necha baho berasizlar va ibotmachgan tanishlar, muxlislar bormi? Albatta kommentariyga yozinglar. Ibotmachgan kuzatuvchilar yo'qmi? Yozinglar. Davlat ketdi. Oy Telefonum. Bir tane kız da okuyan de kuvarası Ali montajda. Wow! Şiit koyu. Doşu bol ülke karamastan bolla. Oy! Maladis. Prosta. Belki bu yaşta buna koyuyun. Ondan baldan başkası katma. Madem telefonum doğru mu? Albatta doğru. John. Doğru mu siz gepsi doğru? Amin ya bu doğru mu? Anam hadi ya sıca ahır bu mekke. Ay. Dalga öptü bitti. Dalga öptü videosunu koyu var açman taşkan. Koy el vakti git git git. Sen oy. Sen oy. Sen oy. Sen oy. Men boks yormani, urushgan, men bok urushganlar prosta chaqirdim. I mean, please man, I'm sorry. Please. Mataqanda boks yormani, ya men xotirim. Men xotiryam tamdan. Bahodir Jalolov bilanmi, maqtaysan bilanmi? Maqtaysan aka, tsha. Menga o'xshab naklonlar. Bu prosta bu prosta o'yinda naklon qiladi. Men hayotda naklonlar bilan chap beraman, bokslar to'g'ri.
Oh shit! Stanoć. To legenda, kto champion miał ty? Maladec, wola, prosto yorda desen yan buluradı. Muzik. Ondan on baho. Va mana shu Dracula yetib o'zbek ekan. O'zbekman, o'zbeklardan chiqyapti mana qanaqa qiz. Reality. Bu qulat ekan qarda, prinsessa yo'qim deydi. Oha, 3 kishi zo'r ekan. Endi shu 3 kishidan shunaqa bo'yla. Agar normal bo'lishi mumkin bo'lsa, ma'da ekan kamera. Qizlar ham ko'rayotgan bo'lsa, qizim ko'rsa, montajda mana shunaqa bo'ladi. No god! No god, please no. Yaxshi, bu Ali montaj o'rin bo'ldi. Oo! Tarbunni yurdi, mana. Oo, buni sniper sida qarqaygan buni. Oo! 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 Oo, bu saka o'tdi. Koy. Wow. Wow. Oy, bu snapchatga mana deb turibdi. Qarachi. Ketishdi. Shunday qilib bu balaga ham 10 dan baho beramiz. Mana videolarimiz test tugab qoldi. Nu, ajoyib videolar, ajoyib o'yinchilarni hisoblayman. Bu juda ham yoqdi. Nimada deb mikrofonim senga yoqdimi? Albatta, Jo'xir aka yoqdi. Ha, yoqqanini xursandman. Prank qachon qilamiz Jo'xir aka? Qachon qilaylik? Telefonim. Tezroq qilaylik, podpischiklar kutyapti. Mikrofonga menda tilda chiqartib gapirtira olasan iloji bor. Qizlar menga xiyonat qilmay, qizlar deb Jo'xir aka. Jonim, senga xiyonat qilmayman-ku, men bilasan-ku, men seni deb. Dunyolardan voz kechaman-ku, asalim. Davay, unday bo'lsa, prank chiqaramiz mikrofonim. 2 kundan keyin. Demak, mikrofonim va'da beryapti sizlarga, 2 kundan keyin prank chiqadi. Albatta, mikrofonga xiyonat bo'lib qolyapti, ko'p videolarda prankda shuning uchun ham ehtiyot bo'lamiz. Albatta Telegram kanal kommentariya turibdi. Bola shunday Premium Telegram kanaliga o'tib qo'ysizlar, O'zbekistonda eng arzon yuksak xizmat akkaunt sodiq hammasizlar uchun mujassam. Sizlar bilan Jo'xir Bum bo'ldi, Jo'xir Bum va Jo'xir Bumning sobiq rafiqasi mikrofon oy bo'ldi. Biz sizlar bilan faxrlanamiz. Nimaga uylanmayapsan, nimaga uylanmayapsan deyotganlar uchun men mana uylanib bo'lganman, mikrofonimga bu teshigi yo'q, lekin menda teshik bor. Nu chiqaram mikrofonim, chunki juda ko'p xizmat qilgan. O'rganim yo'q, 3 yil bo'lyapti. 3 yil oldin nechta odam oldimdan kelib ketdi, lekin mikrofonim hali ham oldimda qiynalganda ham, biznes bo'lganda ham, qisqib qo'yganimda ham, ertsiz qo'yganimda ham, hamma narsada oldimda faxrlanaman. Sizlar bilan Jo'xir Bum bo'ldi va mikrofon oy bo'ldi. Ko'rishguncha videoga like bosib 5000 ta like bersanglar, agar keyingi videom O'zbekistonning eng yaxshi o'yinchi qizlar haqida bo'ladi. Albatta video sizlar bungacha sizlar like'lar bosinglar, bungacha o'xtaraman. Qarachi 2 kundan keyin prank yana 3-chi kuni ashy video chiqadi. Sizlar uchun kontentlar oldida like'lar bosinglar, podpiskalar bosinglar. 400 ming ta harakat, garchi 400 ming ta montajda qo'yib yuboradi. Sizlar bilan Jo'xir Bum ko'rishguncha sog'lom bo'ling. Do'stlar, fikrlaringiz bilan faxrlanaman, sizlar bilan faxrlanaman. Davay, do'stlar, mening moy bratik, moy podpischiki.